assalomu alaykum Mazamaza kanaliga xush kelibsiz bugun sizlarga uy sharoitida muzqaymoq tayyorlab ko'rsatmoqchiman ko'p masalliq ketmaydi 600 yuz qaymoq 2 dona banan 3 osh qoshiq saxarniy pudra orqali ajoyib muzqaymoq tayyorlab olamiz birinchi bo'lib idishimizga qaymoqni sovib olamiz yengil mikser qilib past kursda mikser qilishimiz kerak bo'ladi keyin E, bir osh qoshiqdan 3 marta сахарный pudra bir birdaniga solmang qaymog'imiz e, irib qolishi mumkin сахарный pudраni oz ozdan solganimiz yaxshiroq har solganimizda yengil yengil mikser qilib bir xil massa bo'lib bir xil qorishi qor uchun keyin vanilin qo'shamiz bir ikki tomchi vanilin qo'shib yana yengil mikser qilib olamiz chetlarini lapatkacha bilan qirib oldim hamma joyi bir xil bo'lishi uchun uch osh qoshiq sahrni pudra qo'shdim boshida ikki osh qoshiq qo'shdim shirasi menga sal kamroq bo'lgani uchun keyin yana bir osh qoshiq qo'shdim jami uch osh qoshiq sahrni pudra bo'ldi ikki dona bananimizni e, kesib olib vilka orqali ezib olamiz xohlasangiz blenderda chiqarishingiz ham mumkin mana tayyor bo'ldi endi <coughs> qaymog'imizga qo'shib olamiz yana bir sira yengil mikser qilib olamiz bo'ldi tayyor bo'ldi endi mana shu idishlarga bo'lib solib mana bu kattarog'iga ko'proq soldim bulariga I, sal kamroqdan soldim chunki ozgina ozginadan rang qo'shdim rangni unchalik ko'p qo'shganim yo'q chunki uydagilar unchalik yoqtirmaydi sizlarga ko'rsatish uchun oz ozdan qo'shib qo'ydim buni muzlatgichga qo'yib qo'yamiz marodilnikka qo'yamiz mana bu sabzi rang bunisi pushti rang ikki xil rangdan aralashtirib qo'shdim yarim choy qoshiq suv qo'shib olamiz idishimizga keyin mana bu poroshokidan solib olamiz agar poroshokni o'zini muzqaymog'imizni ustiga qo'ysangiz yoki sepsangiz hamma joyi bir xil bo'lmasdan yaxshi aralashtirganda ham uzoq vaqt aralashtiriladi shu uchun suvga aralashtirib keyin mana shu muzqaymoqgami yoki kremlarga qo'shsak juda yam qulay bo'ladi hech qanday qiyinchilik tug'dirmaydi o'shag uchun ozgina suvga aralashtirib olganimiz yaxshi порошокli bo'lsa agar quyuq kremlik bo'lsa ular hech narsa qilmaydi yaxshi aralashadi mana endi yaxshilab aralashtirib olamiz hamma joyi bir xil bo'lish kerak rang sal kamroq bo'lganligi uchun kraskas kamroq bo'lganligi uchun yana ozgina qo'shib yubordim e, hammasi bir xil bo'lmasin dedim mana <coughs> yaxshilab aralashtirib bo'lganimizdan keyin ustini yopib 5 soatga мородильникka qo'yamiz mana 5 soatdan keyin uchalasini ham ololib bir sira aralashtiramiz banan o'rniga qulupnay qo'shishingiz mumkin yoki malina qo'shishingiz mumkin yoki giloz qo'shsangiz bo'ladi har kim o'zi xohlagan mevasini solsa bo'ladi solmasa ham bo'ladi majburiy emas har kim o'zi xohlaganday muzqaymoq tayyorlashi mumkin mana ko'rib turganingizdek hammasini bir sira aralashtirib olamiz aralashtirib bo'lgandan keyin yana ustini yopib 4 soatga мороdiльникka qo'yamiz keyin tayyor bo'ladi tayyor bo'lgandan keyin har kim o'zi xohlagandek bezak berib bemalol yeyishi mumkin mana 4 soatdan keyin tayyor bo'lgan holi va o'zim xohlaganday bezak berdim judayam ajoyib judayam mazali bo'lib chiqdi o'ylaymanki video sizlar uchun ham foydali bo'ldi keyingi videolargacha sog' salomat bo'ling